Assalomu alaykum, Mirjalol TV kanalining hurmatli obunachilari va bizning tizim ravishda kuzatib borayotgan akalarimiz va do'stlarimiz, mana bugun Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Suntosh shahrida hayvon narxlarini ko'rsatib o'tganmiz. Ko'ringlar, video yoqsa like bosib, obuna qilsa, agar kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tarafda qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bosing. Shunda biz chiqarayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishlikka masal bo'lasizlar. Qanday bo'lmasa, biz videoni boshladik. Marhamat. Xunajinni ko'ringlar, mana Shved parodagi chatishgan xunajin ekan. Faqat jazg'iroq ekan. Mashhur ajin hozir 3400 ming so'm savdo qilishyapti, egalar sotmayapti 3400 ming so'mga. Majlisni holati yaxshi, mana ko'rib turganingizdek normal ekan. 3400 ming so'mga sotmay turishdi. Majlis mana oxiri 3450 ming so'mga baraka bo'ldi. 3400 ga sotishmayapti, 3450 ming so'mga birinchi mavchi ketishi bilan baraka bo'pti mana. Yaxshi ekan holati. Holati zo'r ekan mana. Do'stlar, mana xunajinni ko'ringlar, mana shu xunajinni mana 3750 ming so'mga olishdi. 3750 ming so'mga baraka o'tdi. Mana ko'rib turganingizdek, xunajinni holati yaxshi mana, qora. O'zimiz joydagi xunajinlardan. Amin. Hozir haligini. Do'stlar, mana xunajinni ko'ringlar. Mana shu xunajinni mana aytilish narxi 3500 ming so'm o'zimiz kam bor ekan, 2500 ga sotishmayapti. 2500 ming so'm savdo qildi, egalar sotmadi. Mana ko'rib turganingizdek, xunajin yoshiga to'lmagan bir 7 oylik, 8 oylik yoshroq xunajinlardan. Mana ko'rib turganingizdek, yaxshi mana, qora xunajinlardan. Mana xunajinni ko'ringlar, mana mash xunajinni mana 4 million 750 ming so'mga olishdi. 4 million 750 ming so'mga. Mana holati yaxshi. Do'stlar, mana xunajinni ko'ringlar, mana bo'ladigan xunajin ekan. Ha, buqa bo'lganda vaqti zo'r bo'ladi. Mana shu xunajinni mana 3 million 500 ga olishdi, 3.5 ga olishdi, 3 million 500 ming so'mga. Mana ko'rib turganlardek yaxshi ekan. Oldidagini, 3 million 750 ga olishdi. Mana holati zo'r, orqa ko'rinishlari ham konkret ekan. Hurmatli do'stlar, mana qora xunajinlar ko'ringlar, o'zimiz joydagi qora xunajinlardan mana shu xunajinlar 5 million so'mdan kam bor ekan, mana 5 million so'mdan kam bor ekan. 4 milliondan savdo qildi. Egalar sotmayapti, 4 million so'mda. Holati yaxshi mana. Ikkosini yetib zo'r mana, ko'rib turganingizdek yaxshi ekan. 5 million so'mdan aytish narxi ekan, 4 dan sotishmayapti mana shu xunajinlarni. Hurmatli do'stlar, mana oloq xunajinni ko'ringlar, mana chiroyli ekan, yetoshi ham o'rta holatda yaxshi ekan. Mana 3 million 800 ga sotishmayapti, 3 million 800 ming so'mdan. Baho qilishdi, egalar sotmayapti mana. Orqa ko'rishlari holati yaxshi ekan mana. Ko'rib turganingizdek normal mana. Yaxshi. Do'stlar, keyingi xunajinni ko'rsatib o'tyapmiz. Bu xunajinni mana 32 yarim ga sotishmayapti, 3 million 250 ming so'mga. Holati yaxshi ekan, ko'rib turganlardek normal. Buni 38 ga sotishmayapti mana. Holatlari yaxshi mana, ko'rib turganlardek yaxshi holatda. 6.5 bo'pti mana shu navoz. 6 million 500 ming so'mga olishdi mana shu navoz, mana ko'rib turganlardek yaxshi mana. 6 million 500 ga. Mana xunajinlardan mana 3 million 500 ming so'mdan savdo qilishibdi, sotishmayapti 3 million 550 ming so'mdan. Aytilish narxi 4 million 500 dan kam bor ekan. Xunajinlar holati yaxshi. Hurmatli do'stlar, mana sarv xunajinni gap ko'ringlar, mana e'tiborsiz zo'r ekan, chiroyli ekan. Mana shu xunajinni mana 3 million 700 ming so'm savdo qildi, egalar sotmayapti. Aytilish narxi 5 million so'm o'zimiz kam bor ekan, 3 million 700 ga sotishmayapti. Holati yaxshi ekan mana. Hurmatli do'stlar, mana xunajin sotilgan variantlardan mana shu xunajin Ronni 6 million so'mga baraka o'pdi mana. Etboshi ham yaxshi ekan. Bukaga ko'p qo'ysa bo'laveradi. Kuzgacha yetalasa, noyabrlargacha. Yetalab bukaga ko'p qo'ysa bo'laveradigan xunajinlardan. Etboshi ham bo'yibasi ham holati yaxshi. 6 million so'mga olishdim. Oldidagi qora xunajinni ko'ringlar, bo'yi kichiroq, azg'irroq ham 3 million 750 ga olishdi. Buni Ronni 6 million so'mga olishdi. Parodasi ham yaxshi ekan. Orqa ko'rinishlari ham keng yaxshi. Do'stlar, mana novoschani ko'ringlar, mana sotilgan variantlardan Ronni 6 million so'mga baraka o'pdi mana. Sifati zo'r ekan. Ko'rinish chiroyli, vidi chiroyli ekan mana. Yosh ekan, yoshiga to'lmagan bir 5-6 oylik novoscha. 6 million so'mga baraka o'pdi. Apchi ketishdi. Hurmatli do'stlar, mana sarv xunajinni ko'ringlar, Ronni 5 million so'mga baraka o'ldi mana shu xunajin. 5 million so'mga olinibdi. E'tiborsiz ham bo'yibasi o'rta holatda, mana oldidagi qora daramizcha savlati kattaroq mana. Yaxshi ekan. 5 million so'mga baraka o'tdi mana shu xunajin.
Ana hurmatli do'stlar, mana shu xonacha mana 5 million 100 000 so'mga baraka yo'q, mana sarg'aygan to'ni, etoshi yaxshi ekan, tulab chiroyli bo'lgan. 5 million 100 000 so'mga hozir oldi baraka bo'ldi mana. Xunsana shayapti. Holati yaxshi ekan mana. Turib yonadik narvalar. Mana hurmatli do'stlar, endi bola sigirni mana sotilgan variantlardan. Mana shu endi bola sigir sarg' ekan to'ni. 11 million 400 000 so'mga sotilibdi mana. Baraka bo'ldi 11 million 400 000 so'mga. Bolasi novoz. Yo 4-chi, 5-chi bolasi bo'lsa kerak mana. Bolasi ham novoz ekan, sariq ekan. 11 million 400 000 so'mga baraka bo'libdi. Hurmatli do'stlar, keyingi yana bola sigirni ko'rsatib o'tyapmiz mana. Aytish narxi 11 million so'm ekan, 9 million so'mga sotishmayapti mana. Bolasi novoz ekan, nechinchi bolasi ekan oldidagi? Oldidagi nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. Qancha suti bor? 8 litr. Oldidagi bolasi novoz, ikkinchi bolasiga 8 litr suti bor ekan. 9 million so'mga sotishmayapti. Aytish narxi 11 million so'm kam bor ekan. Mana sigirni holati yaxshi ekan. Hurmatli do'stlar, mana yoshiga to'lmagan yoshroq xunajilarni ko'ringlar, mana targ'ilini, mana berginisini 2600 kam bor ekan, nargini 3 million so'm kam bor ekan. Narga endi tulyapti ekan. Savdo qildim bu aka bularga, nech pul berdi? Bu vaqtda so'rashmadimi? Yaxshi mana. Savdo qilishmayapti hozircha, mana shu 2600, nargini 3 million so'm bo'qaytishyapti ekan. Ko'rib turganlardek normal. Hurmatli do'stlar, mana xunajini ko'ringlar, mana etoshlari zo'r. Normal vaqishgan ekan, mana turib chiroyli qolib, bo'yvasi ham holati zo'r. Bugay ko'p ko'rsa ham bo'laradigan holatda 5 million 700 000 so'mga sotishmayapti mana shu xunajinda. 5 million 700 000 so'mga mana orqa ko'rinishlari holati yaxshi ekan. Ko'rib turganlardek normal, aytish narxi 6 million 500 kam bor ekan, 5 million 700 ga sotishmayapti. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda ikkita qo'chqor baraka bo'ldi, qo'zi qo'chqorlar. Pulini sanashtiryapti. Mana mana shu oq bilan u oldidagi qora mana. Ikkovi jun olinganlar. Ammo kichikroq ekan. Mana orqada dumbalari bor. Bu qo'chqorda ham dumbalari bor har qanday mana ko'rib turganingizdek. Ikkovini 1270 000 so'mdan olishibdi. 1270 000 so'mdan. Mana